Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Do'konimizga yangi bosmalar kelgan ekan, yangi chekichlar. Shular haqida yana bir video qilib qo'yaylikdu. Qabi chekichlar hammasidan bor. Bu yerda mana Muso hokimni turadilar. Assalomu alaykum, Muso aka, tushunibsiz? Mazangiz yaxshimi? Charchamay ishlab turibsizmi? Hozir bizga ko'p telefon qilib so'rashdi, qaysi bosmalar zo'r ketibdi, o'sha zo'r chiqitgan bosmalardan ko'rsatinchi yog'li nonlarga qaysi biri chiqadi? Agar spetsiyalarimiz bo'lsa, hozirgi kunda yog'li nonlarga mana bu Usmon Patir deydi, Toshkentda, bizda Namanganda kesma deydi, mana mashinani 6ta, 7ta, 8ta, 10talikgacha bo'lgani chiroyli, yaxshi narx, nomon nomi Toshkentda juda ko'p xaridorlar. Yaxshi effekt berayotgan ekan. Yaxshi effekt beryapti. Agar yoqsiz nonlarga keladigan bo'lsa, mana ta zanglar, har xil gullarimiz bor. O'zi mana shu yoqsiz, o'rtacha yog'li nonlarga. Ha, bizda ko'proq Namanganda deydi, yopgan non deydi. 300 gram, 320 gramga mana mashina 40. 350 gramgacha bo'ladi. Eng yaxshi ketitgan 3ta 4ta gulni ko'rsatadi uchun. Bizda yaxshi ketitgan gullarimiz mana 40. 40 gul. Parrak. Parrak gul. O'zimiz chupa-chupsiz. Chupa-chupsiz. Bundan tashqari mana bu, hop, uzun mana oddiy o'zimiz ilgari birinchi chiqqan ikki taraflama oddiy parra. Oddiy parrali. Mana bu hozir ham bitta xaridorga juda ma'qul keldi. Uzun parra. Uzun parrali. Mashinalar o'zi yaxshi chiqitgan ekan-da. Mashinalar o'zi yaxshi chiqqan. Bundan tashqari hozir xaridorlarimiz uchun ham kava ham chekkich qulay, mana mana shuna 6 ta. Ikkitasi bittalik qilingan ekan. Ikkitasi bitta 300 gram, 320 gram nonlarga obichli. Agar sal noningizni razmeri kattaroq bo'ladigan bo'lsa, buni 7 razmerli, har xil harfdan, harfli. Ha, harflilari bor ekan-da. Bundan tashqari mana bu o'zi nonni bo'la-bo'la qiladigan taxtali ramashka. Mana shu ham xaridori juda seroq. Hatto Qozog'iston, Rossiyagacha berdi. Xaridorlarga ma'qul kelyapti. Xo'p, zuvala bo'lsa deganlar, hozir bizda katta razmerlari ham bor deb, bormi deb so'rashadi. Zuvala bo'lsa deganlarimizni mana hozirgi kunda katta razmerlari ham keldi. Mana shuni hozir 25 razmergacha, ya'ni 700-800 gram. Xo'p, ba'zi joylarda 1 kilolargacha urtgan. Mana shu hozir o'rtacha razmer 600 gramli soxta patirlarga bo'lyapti mana shu razmerlarimiz. Xo'p, buni ham har xil usulda qilingani bor. Masalan, mana bu chuqurroq. Ha. Mana bunisi ichi soyozroq. Soyozroq, ha. Bo'shroq xamir, yog'li xamirlarga har xiliga. Siz bilan xabardor bo'lgansiz. Mana bular hozir 280 gram, 250 gramgacha bo'lgan nonlar uchun ham chiqdi. Mana o'zimiz maxsus 300-350 gramli nonlar. Bu ko'proq mana sizlarga aytgan 6tali, 8tali kesma patirlarga juda yaxshi effekt beryapti. Chunki buni bir marotaba bo'lsa, reklamamizda ham ko'rgansizlar. Kesmani bosilsa juda tez noningni sifatli holatda chiqadi. O'zi mana shu kesma bosmalar nechi gramdan nechi gramgacha urishdi bu soqqa? Buni asosiy razmerlari 300 gramdan boshlab 400 gramgacha. Agar zakaz qilsangiz, buyurtma bersangiz, mana bu kattaroq razmerda qilib beramiz. 450 gram yarim kilogacha ham ursa bo'ladi. Yarim kilogacha. Bular ha, 12 tali. Bular ko'proq buyurtmaga bo'ladi. Savdoimizda ham bor. Agar sizlar xaridor telefon qilsangiz, biz yetkazib beramiz. Yana bitta narsani aytib o'tamiz, hurmatli xaridorlar. Xo'p, agar bizdan ko'proq tovar oladigan, buyum oladigan bo'lsangiz, masalan 250 mingdan yuqori, 300 minggacha chiroyli bizdan bozor qilsangiz, Namangan, Andijon, Farg'ona vodiy bo'ylab bepul dastavka bepul ekan-da, vodiy bo'yla. Ana Toshkent yo Samarqand vohalarga bo'ladigan bo'lsa, kelishilgan narxda. Betiga layk bosmasa bo'lmaydi aziz obunachilar. Arzonroq shopirlarimiz bor, yaxshi. Xalo shopirlar o'shalardan yetkazib beradi. Ha, demak, vodiyga dastavka tekin ekan, ko'proq narsa xarid qilsani. Ha, Toshkent boshqa viloyatlarga kelishilgan holda chiroyli qilib yetkazib beriladi. Agar manundan bir dona yoki ikki dona xarid qiladigan bo'lsangiz, albatta shopirlarga aytamiz, qulayroq narxda. Yana bir yetkazib beriladi. Xizmatimiz bor. Agar klikdan pul tashlasangiz ham bo'ladi. Kliklarimiz ham bor. Kartalar bor aka, plastik kartalar. Bundan tashqari, mana bu yerda buyurtma chekichlarimiz bo'ladi. Bular ham hozir yangilik gullari kelgan. Masalan, mana shu shirmoy nonning guli. Nihoyat hozir mana bu gullarimiz ham bor, naqsh deydi. O'ta chiroyli. Ilgariga vintilga hozir qandaydir bir chiroyli jozibador gullarni qo'shishgan. Xullas, harflar desani, har xil harflar ham bor. Lotin tilida, o'zimiz ilgari kril harflarida ham razmerlar. Na, keyin Musoqa hozir ba'zida so'rab qo'lishadi, Polot ismli chekichlar ham bormi, chiqitganmi deyishadi, zakaz qilsa bo'ladimi deyishadi. Mana buni hozir hattoki 3 aylanaligidan boshlab turib, hatto mana 5, 6, 7, 8 razmerlargacha Polotdan bo'lgan haqiqiy Polot ismlarimiz. Mana bularni ham hatto ushlaydigan joylarini ham qo'lingizga mos
Şulaşga qulaq qilib qo'yilgan ekanda. Ya'ni qo'llaringiz qado bo'lmaydi, xudo xohlasa. O'shanda shaklda hozir hunarmatlarimiz bizga yasab berishdi. Bu bilan narxlari kelishilgan narxda, mana chekishlarimizdan ozgina qimmatroq. Qimmatu, lekin xizmati ham o'shanga yarasha, xudo xohlasa. Har xil banaqa qo'ziqorlarimiz ham bor. Kichkina 200 gram, 180 gram, 150 gramlik yuzdalagan bo'ladigan. Mana Hop, alimindan ham so'rab turishadi. Mana qalaylarimiz ham bor. Buni ham 2 xil razmer bor. Mana shu hozirgi kunda bundan xabar ham topkasizlar 300 350 gramli nollarga juda chiroyli talerka nonniga ishlaydi. Endi yangiligida ishlatishdan oldin bir marta yog'lab olsangiz, shu bilan xamir o'ziga yopishmaydi. Hop, ishlaydi. Duray razmerlari bor. Bundan tashqari mana taxtadan bo'lgan o'zimizni chiroyli taxta kabilarimiz ham bor. Ha, patrlaga. Ha, patrlaga. Muso aka, hop Başede hazır patrga bosiladigan zo'r bosmada bir ikkita ko'rsatinchi obunachilar ko'rsin. Yo'qsa like bosib o'rishadi qani. Mana patrga mana chiroyli manaqa tepasi pasti tomchi lazzat. Lazzat deb. Qo'qon patrlarga yaxshi. Ha, albatta biz qalin patrga. Qalin patrlarga mana bunaqa cheti nohot o'rtasi mintil. Hozir bundan ham tashqari bizda yangilik bo'limimiz bor. Halija aliga nima deydi mashhur bo'lmagan lekin ursani nonda mashhur bo'ladi o'zimizni chiroyli chiqargan masalan chetlarga masalan Qozog'iston, Rossiya, Qirg'izistonlarga o'rtasida madrasa chetiga tomchi qilingan ish o'ta go'zal. Mana mana shu 12 razmer 600 700 800 gramgacha nonlarga bo'laveradi patir nonlarga. Xo'p, qarang Muso aka hozir o'sha zakaz qilishadi-ku bizga patirlarga ism, nomer yozishadi. Albatta, masalan Albatta bir hafta yoki 5 kun oldin bizga zakaz beradigan bo'lsangiz, masalan, 5 razmerdan boshlab 13, 14, 15 razmerlargacha qilib beramiz. Kerak bo'lsa telefon nomerlaringizni reklama brendlargacha tushirib beramiz. Bir haftada bitkazilarkan-da. Bir hafta, ha. Balki bir seshanba, chorshanbalarga buyursangiz, dushanbalarga ham bitib qolishi mumkin. Xo'p, keyin so'rashdiki, hozir telefon qilib aytishdiki, bu zakaz qilsak, mana O'sha biz aytgan bosmani bitirib qo'yaveringlar, biz albatta olamiz deyishdi. To'lov qilinglar, bu zakaz buyurtma qilgandan keyin albatta to'lov qilsangiz bitkazib beramiz desa, tushunishmayapti. Hozir to'g'ri tushuninglar, masalan, siz mana bu mashinaga qandaydir bir ism yozdirmoqchisiz, yo bir shahringizni nomi, masalan deylik, Qazan deb yozdirmoqchisiz. Agar bu narsa lazzat yoki mazza bo'lsa, bizning qo'limizda qolsa, sotib olishimiz mumkin. Yoki Rossiyani Qazan shahriga Qazan deb yozdirsangiz, bizning qo'limizda qolsa, bu sizdan boshqa insonga kerak bo'lmaydi. Kerak bo'lmaydi. Yoki telefon nomeringiz bo'ladigan bo'lsa, bizga albatta zakolat tashlang. Biz agar buni uddasidan chiqa olmasak, pulingizni o'z vaqtida yana qaytarib beramiz. Lekin xudo xohlasa hammaga yetkazib, bitqazdirib buyurtganmiz bu narsani. Hali hech kim norozi bo'lmagan. Hech kim norozi bo'lmagan xudo xohlasa. Ha. Bundan tashqari mana bu yerda har xil razmerdagi nozik uchlarimiz ham bor. 23 razmerdan boshlab 34, 35, 1.5, 2 kilo nonlargacha uzgichlarimiz ham bor. Xo'p, mana hozir novoylar ko'p nima deydi? E'tiroz bildirishadi mana temir kabi qo'lla qadoq bo'lib ketadi. Qadoq bo'lib ketadi deyishgandi mana oldinlari biz oddiy truba edi. Hozir buni sota temirdan bo'ldi. Bundan ham tashqari yana ham zo'r yangiligimiz bor. Brend yangilik. Mana ko'rgan bo'lsangiz, bu splashnoy deydi. Hamma soplari o'zidan chiqqan. Hozir buni boshqalar bir chiqarishyapti. Xuddi insonlarning ko'zi bo'yamachilikka o'xshaydi deysin. Bunga rezba qilib qotirib bo'lgan. Endi rezba bilasiz, vaqtiki. Bu hozir o'zidan chiqqan ekan-da, polni. Mana shu temirni polni tokerlarimiz oxirigacha qirib, mana splashnoy hech qanaqa ishlari ham chiroyli ochilgan ekan. Ishlari ham o'ta chiroyli ochilgan. Bundan tashqari havo chiqaradiganlari ham bor. Qo'lingizga sop. Mana tevasidan bossangiz qo'lingiz ham qadoq qilmaydi. Qadoq qilmaydi. Bor buni bizda hozircha razmerlar bor. Keyinchalik xudo xohlasa katta razmerlarni ham buyurib sotishlik niyatimiz bor. Xo'p. Parash patriga eng zo'r javob qaysi Muso aka? Parash patrlarimizga, Qo'qon patrlarimizga manaqa zarangdan bo'lgan original, haqiqatda arziydi. 2 yil, 3 yil quruq bo'lgan yog'ochlarimiz. Bu ulug'i bo'lmaydimi? Sopi o'zidan chiqqan, 100% kafolati bor. Sopi o'zidan chiqqan. Ishlatasiz, agar mobodo mana shu sopi 1 yil davomida agar o'z holatidan chiqib ketadigan bo'lsa, 2 ta jo'va hadiya qilamiz. Bundan tashqari mana yong'oqdan bo'lgan jo'valarimiz ham bor. Ular ham sopi o'zidan chiqqan. Suqma emas. Kafolati bor. Mana e'tibor bersangiz, gullari oxirigacha bir xil ekan. Bular mana katta qalin patrlarga ekan deydi, yangilik. Juda chiroyli. Masalan, bularimiz ham bor. 600 gramdan boshlab 1.5-2 kilogacha hamma razmerlar bor ekan-da.
Yani bundan taşkar hazır, yani bir yangiliğin yolga koydu. Ona da çoğalı oyunu çekişlerimiz var. Ha, hazır soğuk, kış günü de oyunu kop çıkarış edi. Bundan bir yolga oyunu çekişlerimiz kop getirdi. Filusli, dinsilerimi, bundan taşkar bana da daireliler yan var. Çoğalı. Bunun yan razmerleri var. Mesela 300 gram, 250 gram, 400 gram geçe. Hatta razmerleri var. Hop, bana Musa'ya karandı. Hazır bizge Kora Kalpoğustan'dan telefon kılışı yaptı. Başka, her hama vilayette telefon kılıştı. Bizga shu narsalarni komplekt qilib jo'natib yuboring. Kelsa shopirdan, kelsa pulni to'laymiz deyshtdi. Shu shunaqa qilsa bo'ladimi? Yo'q, bizga u bilan bor. Bizga ishoninglar. Xudo xohlasa mayli, biz yetkazib beramiz. Bizdan bir 300 ming so'mlik bozor qiladigan bo'lsani, bizga hech yo'q o'sha pulni yarmini 150 ming so'mdan tilikdan tashab bersani, qolganini shopirdan olishimiz mumkin. Yoki pulni to'liq tashasani ham, ishonchingiz hosil bo'lsin. Xudo xohlasa biz yetkazib beramiz, shopirga xizmatini berib olasizlar. Agar 2-3 gün kütemiz desene, yani bir poşta hizmetimiz var, biz uzunumuz bileniz. Kulunuzda, yaşayıp durduğun şahırınızı, senter geçe, yitkiz veremiz. 3 gün obaynıza. Özüm abi, bunu ayetkenimin sebebi, uzunumuzdan işitip kaldım. Bir tek de poşta jönetse, insanlığa işenip jönetse, ne deyil, pulunu 2-3 gün dakika veremiz. Bizga buyurib turaverin bu mahsulotlarni ishlatib, ozgina pul qovalaylik degan gapni ham bo'libdi. To'g'risi gap bizga ko'proq endi o shahar nomini o'zimiz O'zbekiston ichidan aytsak bo'lmaydi. Lekin obunachilarimiz xafa bo'lib qolishadi. Ikkinchi joydan bo'ldi, bizga jo'natib yuboring, qabul qilib, keyin pul tushiramiz deyishdi. To'g'risi gap biz ular sinovdan o'tkazdik. To'g'risi gap sal oldinib qolishimizga ham oz qoldi. Oz qoldi. Çünkü indi biz oldamaymiz. O'shanga bizni ham oldamasdan so'rab qolamiz xaridorlar. Xo'p, qara Musoqa, hozir agar sizga buyurtma qilmoqchi bo'lsa, Telegramda yozish kerak sizga. Birinchi o'rinda Telegramda video vizifdan bu narsalarni ko'rsatasiz. Ko'rsatamiz. Xo'p, bizga Telegramda telefon nomerimiz bor. Mana sherigimiz Vahobjon 4013, mana o'zimni shaxsiy nomerim 555 14 90 555 14 34 telefon raqamiga telefon qilaverasiz. Bizga jonli ravishda gaplashamiz. Keyin Telegram orqali video vizitdan ko'rsatamiz. Tanlashadi, ma'qul bo'lsa narxini, razmerlarini kelishib beramiz. Xo'p, bu narsalarni tanlab bo'ldi deylik. Hamma narsani tanlab bo'ldi deylik. Keyingi etapda bu pulini tushirib berish kerak sizga, to'g'rimi? Ha, pulini klik orqali sizga pulini tushirib berishsa, klik orqalimi, qandaydir pul o'tkazish yo'li bilan yo bir kishi zakolat tashab ketadimi, bir yaqin qarindoshlar. Qanaqa bo'lgan taqdirda ham bizga klik orqali, naqd pul orqali pul qo'limizga kelib tushishi bilan albatta mahsulotlari uzoq bilan bir hafta bo'lmaydi, yetkazamiz. Xo'p, mana pul tushirishdi deylik. Bu bir kunda yetib boradi-da O'zbekiston bo'ylab. Ha, taksi orqali jo'natsa, xudo xolisi bir kun orqali yetib boradi. Pulni tushirishgandan keyin mana u narsalarni, ajratishgan narsalarni fakt qilib, video qilib tashib beriladi-da o'zlariga. Videoda mana bu 5-inch razmer ramashka chekish, bunga 6 razmer mana kabi, bunga bitta spitsa, yog'liq machalka qilib ko'rsatamiz. Ma'qul deyish. Olishgan narsalarni. Undan keyin jo'natamiz. Agar bizdan ko'proq narsa o'lishsa, to'g'risi gap, o'ziga yarasha hadiyalarimiz ham bor. Ha, bonuslari bor ekan-da. Bonuslari bor ekan. Shu aziz obunachilar, mana shunaqa yangiliklar, xudo xolisa yangilik juda ko'p. Shu bemalol telefon qilib buyurtma qilishingiz mumkin. Xo'p, biz do'konimizga keladigan bo'lsa, Namangan shahrida Chorsu dehqon bozorida joylashgan. Chorsu dehqon bozoridan shuni guruch rastasi bor. Guruch rastasida, ro'pa rastasida, o'sha hunarmand rastasi deyiladi. Chekishlar do'koni, 6-inchi raqamli do'kon. Agarda bu yerga tashrif buyursangiz, bu narxlar yana ham arzon bo'lishi mumkin. Meki biz inobatga olamiz. Siz uzoq joydan kelib, yo'l kira qilib, ishdan qolib kelasiz, o'shani inobatga olib, arzonroq qilib berishimiz mumkin. Lekin ishdan qolmay, men o'zim o'sha ishxonamda turib buyurtma qilay deydigan odamlarga ham chiroyli qilib, imkon boricha arzonroq, sifatliroq narsalarni jo'natib beramiz, xudo xolasa. Yana bir qo'shimcha qilmoqchiman. Buni o'tgan safargi lavhamizda ham ko'rsatganmiz. Mana propan. Ha, propan porsinka. Porsinkalarimiz bor. Bu o'ta tejamli. Biz bergan bolalar hozir mashinada bitta gaz balonni to'r qopgacha noyob. Demak, propanga o'zi mashina ishlatish kerak ekan-da. Propanga bu. Narginisi ishlamaydi-da uni oddiysi. Oddiy metanga bo'ladi, lekin bu propanga. Bu novoylarimizga ugar bermaydi, ko'ngillarini behuzur qilmaydi, ham tejamli. Va bundan tashqari, mana har xil garelkalarimiz ham bor. Garelkalarimiz buni 40 razmerdan boshlab
katta hozir yer tandirlar juda O'zbekistonda ommabop bo'lyapti. 80 razmergacha, ya'ni 120 gacha qildirib bera olamiz. Hamma razmerlari bor. Bularni sizlarga bitta narsani aytamiz. Garelka olsani, mana uzuni, ya'ni yumaloq garelka olsani, porsinkasi sizlar uchun bepul. Ha, bepul. Bepul. Biz bunu sotib olib, bunga alohida pul berasiz, demaymiz. Hop, qara, mana bepul dedingiz-ku. Shuni so'rab olaylik, mana shu porsinkani alohida o'zini chipil sotilayotgan. Mana shuni o'zini agar alohida sotsa 25-30 mingga sotamiz. Mana aziz obunachilar, sizlarga 30 ming ham o'zi bonus bo'ldi. Hop, qara. Usoka osma tandirga garelkamiz. Qanaqalari bor? Bunga ham mana osma tandirlarga ham mana asosiysi. Eng qadoy razmeri, masalan, 1 buni 1 metr, 120, 130 gacha bo'ladi. Mana shu hozirgi kunda obechniy deydi. 60 tali, 65 tali tandirlarga 150 garelkalarimiz bor. Omalakiga buni ham agar chiroyliroq, bir sifatliroq qilib, yaxshiroq, to'g'risiga buyurtmani ko'proq bo'ladigan bo'lsa, bunga ham porsinkalarni qo'shib berishingiz mumkin. Lekin mana bu porsinkamiz to'g'risi gap sal narxi qimmatroq. Chunki o'zimiz ham anchagina pul olamiz. Lekin savdoda arzon qilib sotamiz, xudo xohlasa. Bunaqa ko'p qo'yilmas ekan. Ko'p qo'yilmaydi. Agar garelka oladigan bo'lsangiz, porsinkamizni narxida beramiz. Ha, porsinka narxida beramiz. Garelka xarid qiladigan bo'lsangiz, porsinkadan foyda qilmaymiz. Foyda qilinmas ekan. Bizga garelkadan tugan foydamiz yetadi. Demak, garilka, xohlasa sotib olsangiz, ancha bonuslar bor. Xo'p, shunaqa aziz obunachilar, novochilikka ketadigan o'sha mayda chuyda chekich, bosma, garilka, hamma instrumentlar bor. Bemalol telefon qilib, o'sha siz misol uchun bizga Koreyadan ham telefon qilishadi. Endi Koreyaga biz o'zimiz primoy dastavka qila olmaymiz-ku, o'zlari o'sha pochtachilar bilan gaplashib, biz orqali o'sha ishlarni bitkazib, mahsulotlarni sotib olishdi, yetkazib yuritdi, rahmat deb bizga murojaat qilishdi. Yana bitta yangiligimiz bor, Bahromjon, agar Rossiya, Kazan, Sankt-Peterburglardan ham agar zakaz qilib bizni kartamizga pul tashlab berishsa, bizni maxsus o'zimiz ishonchli shopirlarimiz bor. Masalan, deylik, Sankt-Peterburg shahrini sentrigacha yoki Penzagacha ham yetkazib berdi, Moskvadan sentrigacha shopirlarimiz bor. Lekin uzoqi bilan bir hafta mobaynida qo'llarga yetib boradi. Bir haftada yetib boradi. Uzoqi bilan bir hafta. Agar biz iloji bo'lsa, ketayotgan shopirlarga murojaat qilamiz. 4 kun, 5 kundan yetib borishligi mumkin. Uzoqi bilan xudo xohlasa bir hafta mobaynida. Xo'p, qara mana aziz obunachilar, bizni kuzatib turgan novoylar, agar siz Rossiyada bo'lsangiz, novochilik qilib turgan bo'lsangiz, o'zi haligi kelib, o'zi imkoniyati yo'q bu yerda narsa sotib olishga. O'sha Telegram orqali mana telefon raqam yozib qo'yamiz. O'sha ekrandagi raqamga Telegram orqali aloqaga chiqasizlar. Yozsangiz, mana shunaqa Rossiyadan sizga murojaat qilibdiman, bizga o'sha chekichlardan kerak deb murojaat qilasizlar. Keyin biz sizlarga ko'rsatiladi bu yerda video vizifdan. O'zingizga kerakli narsalarni ajratib olganingizdan keyin uni video qilib, fakt qilib sizlarga tashiladi. Ma'qul kelgandan keyin o'sha pulini to'lov qilsangiz kartaga. O'sha sraz o'sha kunni o'zidayoq biz shopir bilan gaplashib, sizga yetkazib beradigan shopir bilan gaplashib, siz bilan uni yuzlashtirib qo'yiladi. Keyin u siz sotib olgan mahsulotlarni albatta yetib borishi qanaqa bo'ladi, Muso aka? O'zi ba'zi odam shubhalanishi mumkin yetib borishi. Pokovka deydi-ku, hali ehtiyot bo'lib yetib borish kerak. Pokovka qilamiz va shopir nomeridan biz oldin sizlarga Telegram orqali shopyorni nomerini tashlaymiz. Ularni hozir men o'tgan safar gaplashdim. Bir kilosi 200-250 rubldan shunday taroziga qo'yib beramiz. Shopirlar olib beradi. Bizni pulimiz bersani, xizmatini o'zingizga berasizlar. Shopir bilan albatta men gaplashtirib, telefon orqali gaplashtirib qo'yaman. Gaplashib, gaplashib oldim shopir bilan, jo'nating desanigina men jo'nataman albatta. Bo'lmasa, masalan, o'zingizni ham birorta bir yaqinlaringizga keladimi, o'kukalaringizga keladimi, chiroyli qadoqlagan holda upakovka qilib oldin sizlarga birma-bir videoda ko'rsatib, ma'qul desangina ina berib yuboramiz. Ha, demak, xo'p, mana qaranglar, aziz obunachilar, hurmatli novoylar, agarda sizlarga o'sha bu mahsulotlar kerak bo'lsa, xohlasangiz o'zingizni, do'stingizni, tanishingizni, biror kishini bizning do'konimizga jo'natsangiz, sizga o'zingizni o'sha ishonchli bo'lgan tanishingiz ko'rsatishi mumkin, ko'rib bu yerdan kerakli narsalarni tanlab, o'sha siz xohlagan o'sha shaharga jo'natib berish mumkin. Yo'q bo'lmasa, sizlarga ishondim, jo'natib bering desangiz, biz o'zimiz qo'ldan kelgancha xudo xohlasa chiroyli narsalarni yetkazib beriladi. Bemalol telefon qilib murojaat qilishingiz mumkin. Bu dastavka xizmatini novochilik kasbi oson emas, juda og'ir kasb, qiyin kasb. Sal yengillik bo'lsin deb dastavkani yo'lga qo'yilgan.
o'shanga. Keyin murojaat qilish vaqtini ham aytib o'tsam, ba'zida kechki payt ham telefon qo'yarishadi. To'g'rimi Musa aka? Asosiy ha, iloji bo'yicha biz savdo faoliyatini yuritgan mahalda soat kechqurun 1-8 gacha telefon qilishsa bizga hech ham balo kelmaydi. Ertalab 8 dan kechqurun 8 gacha har qancha buyurtma, har qancha savdo bo'lsa, agar mobodo bir joyga chiqib ketadigan bo'lsani, iltimos telefon qiladigan bo'lsani ertalab 1 soat, 2 soat ertaroq yoki kechroq sizlarga shu tovarni nima deydi, maxsus olishingiz uchun do'konimiz ochib turishimiz ham mumkin. Ha, demak, safarga chiqib ketdingiz, shoshilib chiqib ketganlar ham bir kun oldi murojaat qilish kerak ekanda. Albatta, ha, masalan, ertaga ertalab o'ka soat masalan 7 da chiqib ketadiganman desalar, men 6 da kelib do'konimni ochib shu aytgan tovarlarni olib berishim mumkin, xudo xohlasa. Kutib qolmaydi. Ishlarni bitkazamiz. Shu aziz obunachilar, mana shu qo'ldan kelganicha yoritdi, xato kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. O'zingizning fikringiz bo'lsa bemalol kommentariyaga yozinglar. Kommentariyaga biz o'zimizning Telegram kanalimiz bor, o'shani tashab qo'yganmiz. Sizlar uchun oson bo'ladi. Nimaga? Telegram kanalda bu chekichlarni alohida-alohida qilib rasm qilib tashalgan. Buyurtma berish yana ham osonlashadi. Xo'p, shu aziz obunachilar, videomiz yoqqan bo'lsa like bosib qo'llab-quvvatlaysizlar, o'sha tanish novoy tanishlaringizga bu videoni tarqatishda yordamlashasizlar degan umiddaman. Barchangizga assalomu alaykum. Rahmat. Alloh shuni o'nglasin. Xayr.